O'zing bizni ko'rib turibsan Allohim. Yashashimizni ko'rib turibsan. Xudoyim. Bejiz biz bu yerda emasmiz. Chunki ular hozir shiyponda jon saqlayapti. Uyda emas, shunchaki usti yopiq bir joyda. O'zingim metda yotadi. Yerda yotamiz. Turmushga beradigan qizlar bor. Onani hayqiriqdan so'z topolmadim. Har bir gapida yillar, dard, hasrat yashirilgandi. Yig'ladim va ichimda dedim: "Ey Robbim, meni bu yerga bejiz yubormabsan-a?" Kimga aytamiz? Kim bizni eshitadi? O'g'lim biz ham dardimizga malham bo'ladigan inson bor. Turmush o'rtog'i g'iz zavodida kunlik ishchi, yoshlari 70 ga yaqin. Har kuni qaynagan issiqda pishgan g'isht orasiga kirib ketadi. Qiynalgan vaqtlaringizda nima qilasiz? Nima qilamiz? Xudodan yaxshilik tilayman. Rizq so'rayman. Ota ko'zidagi yoshni yashira olmadi. So'ng boshini egib ko'z yosh bilan ayolimni davolay olmayapman, uy qura olmadim dedi. Eshitib men yig'ladim. Bitta o'pkam yo'q. 7 yildan baqa mana shu kurashaman. Bugun birlasha olsak bu oila shiypon emas, uyli bo'ladi. Ehsonga qo'shiling, videoni barcha do'stlaringiz gulashing. Izoh yoz